Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Biz navbatdagi oshxona mebel jihozimizni ustanovka qilib tugatib bo'ldik. Bu ishimizni Andijon Sharifxonga ustanovkasini qilib bo'ldik. Bu ishimizni razmerlarini aytib o'tadigan bo'lsak, hop, devordan devorgacha 620 joy bo'ldi. 620 joyni ichiga mana shu mebel ustanovkasini qilib berdik. Kir mashinasi, suv stadion Aristoni, xladilnigi va moykalarini joylashtirib berganmiz. Bu ishga noodatiy holatda ishlanildi. Gaz bilan vichka duxovka tushmagan holatda faqat moyka kir mashina xladilnigi bilan jihozlangan ishimiz. Hop, bir chekkadan aytib o'tadigan bo'lsak, salsistasi, rossiyskiy salsistasi zavoddagi Sayus firmadan ishlari juda yam keng holatda ishlatildi. Farfyulari o'zimiz kafellarini chiroyli qilib tayyorlab berdik. Uyga kelganda joyini o'lchab, mana shu ko'rinishda chizmalarni chiqarib beriladi. Qayerga nima joylashtiriladi, chiqarib berib, ustunovkasini qilinadi. Akrilik material, kashtan filmani 1.8 akrilik bilan ishlatilgan. Tepasidagi svetlari ham 3 xil holatda yonadi. Kanizlarni ham o'ziga moslab joylashtirib qo'ydik. Yerdan tepa kandizgacha 230 cm chiqdi. Har bitta eshigi polkalik shkafli bo'ldi. Doimgidek rezinaviy kolonka bo'ldi. Oshirma mashqlarimiz o'zini o'zi yopa oladigan vakuum holatda bo'ldi. Shu hamma eshigi polkadan bo'ldi. O'zini o'zi yopib oladigan originali. Har bitta eshikni o'rtasiga bittadan galajini qo'yganmiz. Mo'kasini o'zimiz ustanovkasini qildik. Mo'kalarigacha qo'yib berganmiz. Gel quyadigan dazatlargacha komplet. Mo'kaning tepasiga original doim qo'yib beradigan shushkalarni qo'yib berdik. Haladan pastapkalarimiz qoshiq, vilka, cho'mich komplet holatda joylashadi. Ho, bu chekkaga kir mashina avtomat ustunovkasini qildik. Chekkasini zazurlarini olgan holatda joylashtirib berdik. Xonadonlik xonadon tepasini 60 ga 60 qilib katta shkaf qilib berganmiz. 30 santimetr emas, 60 santimetr chuqurlikda bo'lgan. Ichlari juda ham keng. Polkalik. Juda ko'p narsa chiqadi bu joyga. Endi kir mashina bilan mo'kaga suvni stadion Aristonini bu joyga joylashtirib qo'ydik. Vazifalari bilan tayyor ishlagan holatda bo'ldi. O'xshash ko'rinishi. Bu ishimizni pogona metrini 2 million 300 ming so'mdan qildik. Shunda 620 joyi 14 million 260 ming so'm bo'ladi. 14 million 200 ming so'mga dastlabki ustanovka, to'rtburchak mo'ykasi, smesitili, shurshurkasi, qoshiq pastapkalari kelib o'rnashlari ichida bo'ldi. Kimyoki shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, shu video ostiga telefon nomerimizni yozib qoldirib qo'yamiz. Bemalol telefon qilasizlar. To'lov ko'rinishi.